Boyvul aka, Rafiq Alukeni gapni nimasi bo'lyapti? Bir qissa qilay guzashtdan sizga tag'in. Men Oshsaxida ilgari Arbob Muratga ham 5-6 vaqt nima edim, men 7 yil shuni qishlog'a podavonlik qildim. 7 yil podavonlik qildim, Rafiq, bilan 150 200 nima bor? Inek. Sigir. Ha, sigir mol. Shu olib boraman, bovar qiling, shu dashga shuncha molchor, shuncha o't hayron qolasizlar. Shu oqshom asrga keyin ketib kelaman, aloqamlar oldindan bir xo'sh, bir xo'sh, bir xo'sh. Oqshomga men hashalarda borsam, haligi bir non bergich, ikki non bergich bo'lib qoldi, ha? Shunday Bu bir yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lib, mollar shunday bir semirdik, hayron qilasiz. Quvvat bor. Nazirqul aka, borib bovar qiling, mana shu nimalar jo'ng shu molchorlarda. Shu boylar chepni quydi, unisi bu yoqdan quydi, bunisi bu yoqdan, bu yoqdan haydadi, unisi bu yoqdan molchor haydadi, bunisi bu yoqdan. Haligi Molchor parcha. Molchor paltor yo'q. Olib boraman, haligi semirgan inaklar bu yoqdan qobirg'asi bir-biriga kirib, bir-birini jegiday. O't bo'lmasa, men abaylab ana qolib bir inak anavisiga ovushsa, yetishadi dapadan. Aytasan deydi, meni yerimga chiqarasan, haydaysan deydi. Bo'lmasa darhol qo'l molchordir bo'l. Bovar qiling, yodingizda bormi acaba munchaga podajataqa. Qancha bola vosi keng edi. Moybil aka shu borib bovar qiling, tikdi bunisi naldi bu yoqdan, tikdi naldi bunisi bu yoqdan, tikdi naldi bunisi bu yoqdan, tikdi naldi bunisi bu yoqdan. Haligi bu yerda birov 10 yurib yerdi podajatag'i yarim jiriqqa kelib qoldi. Unisi ham bar shakl men podalab qilib yotqizaman, Rafiq tigib nahaldi. Haligi hamollar hayvon bu yerda gapni bilmasa. Birintasi pal daraxtni birtasini barigini jegidek bo'lsa, a boshim baloga qilganda. Biloxira shu jillarda oxiri edi. Bu inaklar sap shunday nima bo'lib qoldi. Qurib qoldi. Qurib qoldi. Shu oqshom kelibdi, Shayx Arbon Murod mashina o'ziga qo'limni orqaga baylagan, shu nimaga qomlari jig'an. Ur, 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 ur. Bular muncha bular zolim ekan, ha? Arbon Murod. Inaklar qurib qolib, inaklar toliga o'tib borayotgan yo'llar ham qurib qoldi. Qurib qoldi. Polvonjon. Bovar qiling, Mo'ybil aka, meni shu kunlari men bo'lmasa men boshqa nima qilay, men shu molchanlarni qiyib tashlabdi. Shu olib kelibdi zolim, shuncha urdi, shuncha urdi, shuncha urdi. Xorliqni ko'p ko'rsa ekan polvonjon. Bovar qiling, men qizam kecha tag'ancha Odam bo'lmaydi, boshqa. Odam bo'lmaydi, bovar qiling, Mo'ybil aka. Men shunday ro'zlarni o'tkazdim men. Buloqni qo'yib bermasan keyin. Podam qo'yib berdim. Haligi haqimni ham bermaydi. Oshirildi, barobar birta oshilal bermaydi. Buloqni qolmadi. 7 yil qolib, bu yoqqa qolgan nima? Bir 3 qop qurunan qolibdi. Bir 2-3 qop ham nima? Qiy. Tezak. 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 Ana shuni xotin olib kelaman uyga, terib olib kelaman qopqa. Xotin ketmay tapiq qiladi, ana shuni 5-6 qop tapiq qolibdi.